bu kahramanlığı yaratışı, gavdalandırışı muhimi ishonarli ve ijodkorlarning ko'nglini, mehrini qozona oladigan darajadagi ertaga umuman yoshlar, ayniqsa O'zbekiston yoshlari Jaloliddin qiyofasiga emas, uni siyratiga ergashadigan. Bizga asosiysi Jaloliddinning ichki dunyosi, uni mardligi, uni vatanparvarligi, u vatan desa hamma narsani chetga surib qo'yganligi, o'zini deylik halovatidan, o'zini umuman kelajagidan, jonidan kechib vatan himoyasiga otlangan qahramon sifatida gavdalantirish. Demak, biz muhim. Buni ikkinchi jihati ham bor. Bizdagi aktyorlarimizda ko'proq umuman yuz tuzilishlarimiz mo'g'ullarga yaqinroq bo'lganligi uchun biz kontrast ushla olmay qolardik. Ya'ni biz qarshimizda aynan mo'g'ullar turibdi. Agar biz boshqa qahramonni olib, aynan uni qarshisida mo'g'ullar bo'lmaganda ham boshqa gap edi-da, bu yerda ish qanaqa nima bo'lmasdi. Keskin farq qilish kerak edi. Tarixiy kinolarda tajribam bor, lekin bunaqa tajriba bo'lmagan demoqchiman. Agar bunaqa maktab bo'lmasa, kinoga umuman yaqinlashishi hojati yo'q deb o'ylayman. Juda ko'p narsadan voz kechmayapmiz, chunki farzandlarimizni bir oydan ortiq oilamizni ko'rmadik, lekin biz o'z burchimizni bajarishga harakat qilamiz va vatanimizni Xudo xolasi uyaltirib qo'yamiz. Bizda hozir eng yaxshi rejissyorlar bu filmni ana shundan kam bo'lmagan holda yoki bundan yuqoriroq darajada suratga olingan taqdirda ham dunyo kino bozorida biz rastaga ega emasmiz. Buni tan olishimiz kerak. Bitta fakt turibdiki, demak, O'zbek filmining kino bozorlarida mahsulotlarini bugun juda talab yuqoriligi va uni o'sha oldingi olgan filmlarini yoki hozir mana shu qurilish Usmon filmini hali suratga olmasdan turib 80 ta davlatga sotib bo'lganligi. Demak, bugun tabiiyki bizda buning imkoniyati yo'q. Bu ham biz uchun katta imkoniyat. O'zbek kinosini dunyoga chiqishi uchun juda ham katta bir yo'lak ochilyapti. Bundan ham unumli foydalanishimiz kerak. Ya'ni xohlasak, xohlamasak, bu film Buzdaq film mahsuloti bo'lib emas, O'zbekiston va Buzdaq film hamkorligidagi film bo'lib namoyish etiladi hamma joyda. Demak, tabiiyki, umuman bizni nomimiz yoki umuman o'zbek degan nomni o'sha kino bozorida paydo bo'lishi bizni keyingi kino sanoatimizni dunyoga chiqishiga o'ylayman juda ham katta yo'l ochib beradi. İnşallah Jaloliddin Xorazmshoh haqidagi filmni hamma tomosha qiladi. Butun dunyo ko'radi, nafaqat o'zbeklar. Butun dunyoga manzur qahramon bo'ladi. Hamma mintaqada. Bu qahramonning dog'i Latin Amerikasi deysizmi? Amerikaga ham, Avropa, Xitoyga, hamma joyga yetib boradi nasib qilsa. Har bir narsani noldan boshlab oxirigacha olib borish kerak degan maktab shu yerda bor. Xudo xolasa bizda ham bo'lishiga umid qilamiz. Hozir bolalarimizni yoshidan tortib juda yosh ulug'i men bo'lsam, mangacha hammasi Xudo xolasa jarayonlarga tayyor. Yarim soatli filmlarni bugun boshlasa bir haftada ekranga uzatyapti. Demak, juda katta bir fabrika ishlayapti deydi. Haqiqatda ham shunaqa ishchi guruh, shunaqa mukammal tashkil etilgan. Har kim o'z vazifasini qiladi va ish jarayon juda ham tez. Bu filmni hozirgi kunda, demak, oxirgi qismlari suratga olinyapti. Mana yaqindagina Turkiya safarida bo'lib, jarayonni ko'zim bilan ko'rib guvoh bo'lib keldim. 9 ta qismi suratga olinib bo'lingan. Turkiyadagi hamkorlarimiz, ya'ni Buzdaq film rahbari Mehmet Buzdaq boshchiligida
delegatsiya tashrif buyuryapti yurtimizga. Bularni bu safar kelganda demak qo'lida o'sha mahsulotlar bilan kelishadi. Ya'ni biz filmlarimizni avvalgi qismlarini tayyorlagan holda, tayyor holda olib kelib bizga taqdim etishadi. Mani nazarimda o'sha kundan boshlab biz xalqimizga aynan qaysi oyda, qaysi sanasida biz buni taqdim etishimizni ayta olamiz. Bunga ham juda ham oz fursatlar qoldi. Hamma hamkorlarimiz bilan birgalikda yanvar oylariga efirga berishni mo'ljal qilyapmiz. Bizni yolg'izlatib qo'ymagan, umuman bizni mana shu harakatlarimizni qo'llab-quvvatlab har tomonlama ham ma'naviy ham moddiy qo'llab-quvvatlagan yurtdoshlarimiz, milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi rahbarlariga men shaxsan minnatdorchilik bildiraman va yana shu bilan birga mana shu O'zbekistonda eng avvalo haqiqiy ma'noda qahramonlik ko'rsatgan va bu filmga homiylik qilayotgan Orient Finance Bank ushbu bank xodimlariga ham rahbarlariga ham albatta o'zim chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Bularni ko'magi bilan, bularni yordami bilan biz juda ham katta oldimizda turgan to'siqlarni oshib o'ta oldik. Juda ham katta qiyinchiliklarni yengib o'ta oldik. Hozircha birinchi mavsumi, filmni birinchi mavsumi 13 qismdan iborat. Ko'nglim to'q desam ham bo'lar. Umuman buni davom ettirishdan juda ham ko'nglim to'q. Juda katta niyatdamiz buni davom ettirib, umuman mana shu 13 ta qism bilan yakunlamasdan umuman Jaloliddinni butun hayotini nafaqat qisman kerak bo'lsa butun hayotini toki umrini oxirigacha qilgan ishlarini hammasini mana shu serial orqali xalqimizga va butun dunyoga yetkazib berish ishtiyoqidamiz. Albatta buni amalga oshirish uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz.